Ma'lumki, erkin iqtisodiyotni, erkin savdo va shu asosdagi erkin bozorsiz tasavvur etish qiyin. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan tovar bozorlarida savdoni yanada erkinlashtirish va raqobatni rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonga imzo chekildi. Savdo mexanizmlarini yanada takomillashtirish, savdo bozorlarida sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish, tadbirkorlik subyektlari faoliyatining samaradorligini oshirish va xarajatlarni kamaytirish, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning raqobatbardoshligini ta'minlash kabi maqsadlarda qabul qilingan mazkur hujjat mohiyati hozirgi sharhimizdan o'rin olgan. Bu jonsarak dunyoda ko'pchiligimiz andek naqdparast, zamonaviy tilda pragmatik bo'lib ketgandekmiz. Ya'ni, yusta siz bizdan bitta jiz biz, nasiyani o'g'riga chiqargan, olisdagi quyruqdan ko'ra yaqindagi somon pesh taqlid naqllar urfda. Nimayam derdik, bozor qoidasi shu shekilli. Ol, sot, ishlab chiqar, haqingni ol, ammo haddingdan oshma. Nima bo'lganda ham, bu qoidalar aro bitta jihat, erkinlikning bo'lgani yaxshi. Qo'lga-yu tilga tushov solinmagani durust. O'shandagina bozor degani risoladagidek ishlay boshlaydi. Faqat shundagina mahsulotingni bexavotir sotib, haqini olasan. Molingga-yu karmoningga hech kim daxl qilmaydi. Bevosita farmonga o'tadigan bo'lsak, nomining o'zi ham aytib turganidek, uning maqsadi bozordagi savdoni yanada erkinlashtirish. Bunday dadil choraning boisi ham hujjatda aniq-tiniq yozib qo'yilgan. Tovar bozorlarining hozirgi holati, ulgurji va birja savdosining rivojlanish darajasi zamonaviy talablarga javob bermaydi. Bir qator muammolar bor. Qo'sh, ular nimalarda namoyon bo'lmoqda degan savol tug'ilmog'i ham tabiiy. Masalan, ulgurji savdoning rivoji past. Chunki bunday savdoni amalga oshirishni litsenziyalashda ham, bu kabi faoliyat turi bilan shug'ullanadigan savdo korxonalarini soliqqa tortishda ham maxsus tartibga amal qilib kelingan. Qo'shimcha vaqtni-yu xarajatni talab qiluvchi mazkur tamoyil keyinchalik qayta ishlanadigan yarim tayyor va sanoat mahsulotlarini yetkazib berish darajasiga ham aks ta'sir qilgan. Axir, shoxiga ursang tovoni zirqiraydi. Soddaroq aytganda, baliqning xo'ragini ulgurji sotib olishda chiqqan muammo baliq sotganda ham ta'sir qiladi. Bu kabi muammolar ulgurji va birja savdolari bilan shug'ullanadigan subyektlarning ustav sarmoyalarida davlat ulushi yuqori bo'lib, shu sabab turfa cheklovlar joriy etilganida ham ishlab chiqaruvchi va iste'molchi degan mamlakatda va yoxud xorijda ishlab chiqarilgan talabgir mahsulot bizda o'zi qancha ishlab chiqarilgani yoki qancha olib kirilayotgani haqidagi ma'lumotga ega emasligida ham bo'lgan. Ulgurji savdo korxonalarining faoliyati tartibga solinib turilishi natijasida korxona o'z faoliyatini to'liq bajarmasligiga olib keldi. Litsenziya berish tizimi ulgurji korxonalar faoliyati ustidan davlat nazoratini kuchaytirishga xizmat qildi. Inchunun mamlakat rahbarining tovar bozorlarida savdoni yanada erkinlashtirish va raqobatni rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga binoan 2019 yilning 1 yanvaridan boshlab ulgurji savdoni amalga oshirishni litsenziyalash va ulgurji savdo korxonalarini soliqqa tortishning maxsus tartibi, aksiz solig'i solinadigan tovarlarning ayrim turlari, masalan, avtomobil, o'simlik yog'i, alkogol va boshqalar ishlab chiqarilishini hisobga olish va sotishning maxsus tartibi, ko'chma savdo uchun ruxsatnoma hujjati olish tartibi, davlat ulushi 50%dan kam bo'lgan korxonalar kontragentlari bilan o'zaro munosabatlarda kechiktirilgan debitorlik qarz uchun sanksiyalar qo'llash, davlat ulushi 50%dan kam bo'lgan korxonalar uchun ichki bozorda oldindan 15% to'lovni amalga oshirishga doir talablar bekor qilinadi. Bundan tashqari, farmon ilovasida keltirilgan ro'yxatga asosan ayrim turdagi tovarlar, deylik, o'simlik moyi, shakar, rudalar va volfram konsentratlari kabi va boshqa jami 9 turdagi mahsulotlar eksportiga bo'lgan amaldagi cheklov olib tashlanadi. Farmon bilan yuqori likvidli tovarlarni birja savdosiga chiqarish jadvallarini Davlat raqobat qo'mitasi bilan oldindan kelishib olinishidek tajribaga barham beriladi. 2019 yil 1 yanvardan boshlab xo'jalik yurituvchi subyektlar birja savdolariga belgilangan miqdorlarda yuqori likvidli mahsulotlarni birjaga qo'yish jadvallarini ishlab chiqib, o'zlari birja savdolariga qo'yadilar. Ushbu qo'yilgan yuqori likvidli mahsulotlarni birja savdolarining grafiklarini Davlat raqobat qo'mitasiga ma'lumot uchun kiritadilar. Amaliyotdan chiqarilib yuboriladigan tartibotlardan so'ng yangidan joriy qilinadiganlarni ham aytish kerak. Bekor qilinishlardan 2 oy oldin, ya'ni 2018 yilning 1 noyabridan boshlab tovar xomashyo birjalariga birjada sotiladigan mahsulotlarni saqlash va logistika qiladigan sho'ba xo'jalik jamoalari tuzish, shuningdek, axborot kommunikatsiya texnologiyalarini ishlab chiqish va joriy qilish huquqi beriladi. Shunda yangi tartib joriy etildiki, yuqori likvidli mahsulotlar sotuvchi korxonalar tomonidan birja savdolarida sotilgan mahsulotlar faqatgina elektron savdo birjasida ko'rsatilgan muddat va navbat asosida
xaridorlarga yuklanadi. Avval bunday tartib mavjud emas edi. Birja savdolarida o'sha ma'lum bir miqdordagi tovarni xarid qilgan tashkilotlar yuqori likvidli mahsulot sotuvchi korxonalarga borib, kunlab navbat turish holatlari mavjud bo'lar edi hamda transport vositalarini ijaraga olib borib, transport vositalari u yerlarda kunlab turib, ijara haqlari to'lash holatlari vujudga keladi. Avvallari birja orqali import qilinishi faqatgina ko'rgazma yarmarka savdolari orqali mumkin edi. Hozirgi qabul qilingan farmon aynan mana shu yo'nalishda bo'lgan barcha cheklovlarni olib tashlanishiga xizmat qiladi. Bu o'z navbatida nafaqatgina birja savdolarini yanada erkinlashtirishga, balki ichki bozorlarda mavjud bo'lgan tovarlarning narxlarini barqarorlashtirishga ham o'z hissasini qo'shadi. 2018-yilning 1-noyabrdan boshlab eng kam oylik ish haqining 20 barobardan ortiq miqdorda kunlik o'rtacha naqd pul tushumi bo'lgan xo'jalik yurituvchi subyektlar naqd pulni inkassatsiya xizmatlari orqali yoki mustaqil topshirishlari, eng kam oylik ish haqining 20 barobardan kam naqd pul shumi bo'lgan subyektlar esa inkassatsiya xizmatlari orqali o'zlari belgilagan davrda yoki mustaqil ravishda topshirish imkoniga ega bo'ladilar. Ya'ni kun davomida tushgan tushumini o'zi mustaqil inkassatsiya xizmatini kutmasdan o'zi olib borib topshirish huquqi beradi. Oldingida yo'q edi. Inkassatsiya xizmati kechqurun bo'lardi. Kun davomida hozir o'zi olib borib xohlagan miqdorda topshiradi. Oldin hammasi chegara bor. Hozir respublikada berilayotgan inkassatsiya xizmati bo'yicha kalkulyatsiyasi Moliya vazirligidan belgilanadi, bitta summa belgilanadi. Biz ertaga inkassatsiya xizmatini hamma banklarda ham o'zida tashkil qilishni boshlasak, banklar o'zida yoki banklar assotsiatsiyasini tashkil qilgan holda inkassatsiya xizmat ko'rsatishni tashkil etilishi bu banklar tomonidan to'lanadigan to'lovlarni miqdorini kamaytiradi. Xarajatlarni optimallashtirishga olib keladi. Ya'ni Milliy bank o'zini mijozini inkassatsiya xizmatini tashkil qilganda o'zi tashiydi. Bunga hech qanaqa to'lovlar amalga oshirmaydi. Hozir bir kunda Milliy bank tashilgan summani 0.2%gacha bo'lgan miqdorini inkassatsiya xarajati qilib to'lanyapti. Yana bir yangilik. Endilikda yuridik va jismoniy shaxslar internet tizimi orqali 5000 AQSh dollarigacha bo'lgan to'lovlarni xalqaro to'lov tizimi orqali xaridor bilan yozma shartnoma tuzmasdan, tashqi savdo operatsiyalari yagona elektron axborot tizimiga kiritmasdan hamda yukning bojxona deklaratsiyasini rasmiylashtirmasdan amalga oshirishlari mumkin bo'ladi. Jismoniy shaxslarga esa qiymati 5000 AQSh dollarigacha bo'lgan eksport qilinishi cheklanmagan tovarlarni O'zbekiston Respublikasidan olib chiqishlariga ruxsat beriladi. Birjada band bo'lgan subyektlarni rag'batlantirish nuqtai nazardan soliq borasida ham imtiyozlar beriladi. 2019-yil 1-yanvardan boshlab brokerlik tashkilotlaridan undiriladigan soliq stavkalari qimmatli qog'ozlar bozoridagi investitsion vositachilarning soliq stavkalari bilan tenglashtirildi. Ya'ni hozirgi paytda brokerlardan olinadigan soliq stavkalari tushumni 33%ini tashkil qiladigan bo'lsa, 2019-yil 1-yanvardan boshlab bu 13%ni tashkil qiladi. Bu esa o'z navbatida yuqori malakali xizmat ko'rsatuvchi brokerlik idoralarini, xususan chet ellik brokerlik kompaniyalarini jalb qilishga imkoniyat beradi. Tashkiliy tadbirlar bilan bog'liq yana bir yangilikni aytmasak bo'lmas. Iqtisodiyot vazirligi huzurida 38 ta shtat birligidan iborat bo'lgan tarmoq bozorlari va eksportga yo'naltirilgan ishlab chiqarishlar tadqiqotlari markazi, davlat unitar korxonasi tashkil etiladi. Mazkur markaz faoliyatini shu paytgacha hech qaysi tashkilot organlari bajarmagan. Bu markaz ochilishi avvalambor ishlab chiqaruvchi, iste'molchi, xorijiy investorlarga ichki iste'mol bozorida qancha mahsulot ishlab chiqarilyapti, qancha talab bor, qancha import, eksport bo'yicha ma'lumotlar olish imkonini beradi. Bundan tashqari iste'mol bozor faoliyatini muvofiqlashtirib elektron bazasini shakllantirib boradi. Farmonda shuningdek manfaatdor vazirlik va idoralarga joriy etilayotgan o'zgarishlarni keng xalq ommasiga tushuntirish vajidan mamlakat bo'ylab seminarlar o'tkazish, yaqin qo'shnilarimiz, hamdo'stlik davlatlari deylik, Rossiya va Qozog'iston hamda boshqalar bilan monopoliyaga qarshi kurashni muvofiqlashtirib borish maqsadida tegishli shartnomani parlament tomonidan ratifikatsiya qilish kabi vazifalar ham belgilab berilgan. Hujjat qabul qilindi. Endi uni ijro etish kerak. Yakunda faqat bir haqiqatni aytib o'tmoqchi edik. Bozor degani erkin bo'lsa, unga zamon zamzamasi-yu davr dolg'alari hukmini o'tkaza olmasagina u rostmana bozor hisoblanadi. Darvoqa davlatning eksport va import degan iqtisodiy taraqqiyot tarozusining ikki pallasi baravar kelishi ham lozim. Shunda ma'murlik bo'ladi. Savdo-sotiqning halol daromadi esa barchaga buyuradi. Bugungi farmon amaliy ijrosi bu maqsadga bizni tezroq eltadi.